Nurobod tumani Tepaqul mahallasidagi 20 gektarlik bu joylar bir vaqtlar dasht joylar bo'lgan. Na yo'l, na suv, na elektr tarmoqi. Bir yil oldin 20 gektarlik bu yerlar xuddi shunday holatda biror bir rivojlanish uchun zarur bo'lgan infratuzilmaga ega emas edi deydi tadbirkor Zayniddin Ahrorov. Ye ijro elektron auksion savdosi orqali yerlar olingan. Katta mashaqqat bilan shifer va sement ishlab chiqaradigan ikkita zavod qurilishi boshlandi. Buning uchun 6,5 km uzunlikda barcha zaruriy kommunikatsiya tarmoqlari tortildi. Tadbirkorning so'zlariga ko'ra, bugun davlatimiz rahbarining ko'magi va bevosita tadbirkorlarga keng imkoniyatlar yaratib berayotgani natijasida faoliyatini kengaytirish imkoniyatiga ega bo'lmoqda. 2005-yilda ilk bor tumanda biz shifer zavodini tashkil etgandik. Mana hozirgi kunga kelib bizning shiferimizda va ko'p qishloq joylarimizda bizning mahsulot talab kattaligi uchun mana bugun yana bittasini yaratmoqda biz. Sababiki biz yoshlar va ish o'rnidan ta'minlashga yurtboshimiz aytganlarida kambag'allik chigida ham temir daftarda yoshlarimizni to'liq ish bilan ta'minlashimiz lozim. Nima uchunki bizning yurtboshimiz bugun har kun televizordan chiqarib biz tadbirkor uchun qancha qulaylar yaratib bermoqdalar. Dunyo paydo bo'lgandan shaqa berlar bir hip suv kelmagan. Bir inson berga qadam bosmagan joylar edi. Sababiki mana yurtboshimizning tashabbuslari bilan yerlarni beringlar, tadbirkorlarga beringlar degan mana har kim qulog'imdan jaranglar ketmaydi. Shifer ishlab chiqarish zavodi loyihasi uchun 2 million AQSh dollari mablag' jalb etildi. Barpo etilayotgan ushbu korxonalarni uzluksiz ravishda elektr energiya bilan ta'minlash uchun 32 ming kilovatt quvvatga ega bo'lgan yangi elektr ta'minoti stantsiyasi o'rnatildi. Bunga 20 milliard so'm mablag' sarflandi. Hozirgi kunda Belarusiya va Xitoy davlatlaridan sotib olingan maxsus liniyalarni o'rnatish va ishga tushirish ishlari avjida. Bu narsa yangi O'zbekistonga kirib keldi, Xitoydan yangi texnologiya desa ham bo'ladi. Bu taraf maglev liniya bo'lgan bilan buni modernizatsiya qildik-da hozir liniyani. Ya'ni bu yog'i Xitoy texnologiyasi bo'yicha chiqadi. Buni quvvati sutkasiga 5000 ta usulni plita ishlab chiqarishga mo'ljallangan texnologiya bo'ladi. Sutkasiga 5000 ta. Bu yerda hozirgi anaqa zamon anasi bilan bundan ham oshiq 5000 tadan oshiq shifer bemalol ishlab chiqara olamiz. Suvni plita. Nuroboddagi bu sement ishlab chiqarish zavodi loyihasi 31 million AQSh dollari miqdoridagi tijorat banklari krediti mablag'i va tadbirkorning 20 milliard so'm o'z mablag'i evaziga barpo etilmoqda. Korxonaning ishlab chiqarish quvvati yiliga 1 million tonnagacha. Ta'kidlash joizki, ishlab chiqarishda 100% mahalliy xom ashyodan foydalaniladi. Mana bu qurilayotgan bizning fundamentimizning balandligi 45 metr bo'ladi. Hajmi 15 ming tonna muka degan mahsulotimiz bor. Toshni qayta ishlang un qiladi va muka bo'lib. Mana bu ko'rib turganingiz zanangizning balandligi 120 metr bo'ladi. Sababi biz mukani olib eng tepa qismidan bergan holatda to bizni mana pechkamizga kirib kelgancha bu mukamiz 800-850 darajada isib kelmoq lozim. Isib kelganingi qolgan 800 darajadan bu tarafda berib biz 1400-1600 darajada klinker mahsulot chiqaramiz va klinker mahsulotni mana xaladan talab jo'natamiz. Xaladan talab jo'natgandan keyin yana qo'shimcha 3 ta qo'shimcha bunkerimiz bo'lib, ish boshimizning boshidan to sement boshi chiqishi 840 metrga inshootimiz joylashgan. Mana shu yerlardan biz hozirki mana qarangki, yer osti ishlarini juda jadalligini olib boryapmiz. Sababi bu xalqimiz uchun, yurtimiz uchun kerakli bo'lgan xomashyo sanaladi. Shuning bilan biz 2024 yilga to'liq ishga tushirishni degan umiddamiz. Korxona ishchi xodimlari uchun ham bu yerda munosib shart-sharoitlar yaratilmoqda. Ya'ni zavod hududida ishchilar uchun yotoqxona barpo etilmoqda. Bugun zavod qurilishida mehnat qilayotgan quruvchilarning ovqatlanishlari uchun qishloq xo'jaligi mahsulotlari qurilish bo'layotgan joydan uncha uzoq bo'lmagan hududda yetishtirilmoqda. 120 bosh qo'y ko'zilar ham quruvchilarni go'shtli mahsulotlar bilan ta'minlash uchun boqilmoqda. Mana shu ko'rib turganingiz mana shu tarzda ekkanimizda bugun qarib 60 kun bo'ldi. Sababiki bu yer 2020-yil bir mutlaq cho'l zonasi edi. Haqiqatan 2020-yil bizaga iyun oyiga Nurobod rayonidagi hokimiyat tomonidan 30 gektar bog'dorchilikka yer ajratildi. Mana ko'rib turganingizdek bu qo'shimcha ekin hisoblanadi. Sababiki biz asosan bir yetishtirishimiz uzun maqsadan ko'rib toklarimiz bo'lgan. Stoklarimiz 2-3 yilga voyaga yetish uchun ham shunga qaramasdan biz o'zimizni mana ishchilarimiz uchun poliz ekinlarni yaratish uchun mana shu yerda mana ko'rib turibsiz tarvuz ekdik, qovun ekdik,
karam ektik, lübe ektik, aşkada ektik. Bula hammas hosil berdi. Bu bizim birinciden özümüzde iqtisod bo'yicha bu ekonomikamiz katta bir ta'siri bor. Shu zavodimiz ishlayotgan qarib 100 yillik yaqin inson shundan manfaat ko'rib va poroz bo'lgan ehtiyojlarni biz qondirib kelmoqdamiz. Niyatlarimiz shuki bu cho'lni sizdan biz o'zgartirmasak kim o'zgartiradi? Yurtboshimiz aytdilarki, 1 gektar yerga 9 million 200 ming subsidiya berilibdi. 2020-yilda deylardiki, agarki siz 30 gektar bog' yaratsangiz, aytilganki sizga artizan quduq qazishga ham 230 million subsidiya berish qonunga aytilgan. Hozirgi kunga 2021-yilga kelib, yurtboshimiz o'z so'zlarini boshqatdan o'zimizga yangilik kiritib, hozirgi kunga aytilibdiki, agarki biz 10 gektar bog' yaratsak, har bir gektarimizga 9 million 200 ming subsidiya va bir artizan quduq qazishga 230 million pul ajratmoqdalar. Biz nima uchun kuchimiz bor, ongimiz bor, shunda yurtboshimiz bor. Nima uchun biz cho'lni obod qilmaymiz? Mazkur korxonada loyihalar amalga oshirilishi natijasida 200 dan ortiq kishining doimiy bandligi ta'minlanadi. Keyingi yillarda yurtimizda davlatimiz rahbarining e'tibori va tadbirkorlarga bo'lgan g'amxo'rligi natijasida qishloq xo'jaligi sohasi ham jadal rivojlanmoqda. Bunga mamlakatdagi qulay iqlim sharoiti, infratuzilma ham sezilarli ta'sir ko'rsatyapti. O'tgan davr mobaynida qishloq xo'jaligida klasterlar tashkil etildi, bog' va uzumzorlar kengaytirildi. Sohani rivojlantirish borasida innovatsion va zamonaviy bilimlarga boy, tajribaga ega bo'lgan mutaxassislar jalb etilmoqda. Bu borada esa chet ellik ilmiy mutaxassislar, shu jumladan rossiyalik olimlar bilan birga puxta tajriba va ishlanmalar ishlab chiqib tajriba almashish ishlari ham olib borilmoqda. Qulay sarmoyaviy muhitdan foydalanib, Shelka va Agrohim O'zbekiston qo'shma korxonasi Nurobod tumanida o'simliklarni himoya qiluvchi kimyoviy moddalar ishlab chiqaradigan zavod qurish bo'yicha qishloq xo'jaligining muhim investitsiya loyihasini amalga oshirmoqda. Bu korxonaning nafaqat O'zbekistonda, balki boshqa qo'shni mamlakatlarda ham o'xshashi yo'q. Korxonada innovatsion usullarda faol moddalarning mutlaqo yangi kombinatsiya formulalari asosida o'simliklarni himoya qilish vositalari ishlab chiqariladi, deydi korxona rahbari. Loyihamizning umumiy qiymati 15 million AQSh dollarini tashkil etadi. Bugungi kungacha, demak, 2021 yil avgust oyigacha biz proyekt va qurilish montaj ishlariga 6 million dollar sarmoyani o'zlashtirdik. Ko'rib turgan jarayonlaringizda eng zamonaviy innovatsion yo'nalishda bo'lgan korxona barpo etilyapti. Qurilish montaj ishlarini joriy yilning oxirigacha yakunlaymiz. Rejamiz shunday. 2022 yil birinchi chorak yakuniga oid zavoddan birinchi mahsulot chiqish kerak. Mazkur obyektga yo'naltirilgan investitsiyalarning umumiy miqdori 15 million AQSh dollarini tashkil etadi. Qurilish ishlari to'liq Rossiya tomonidan, Shelka va Agrohim aksiyadorlik jamiyati tomonidan moliyalashtirilgan. Loyihani ishlab chiqishda Rossiyaning Tula viloyatidan, shuningdek, yurtimizdan ham mutaxassislar ishtirok etishgan. Eng muhimi, bu yerda bugungi kun zamonaviy talablarga javob beradigan laboratoriya uskunalari o'rnatiladi. Obyektda bugungi kunda 150 kishi jalb qilingan. Demak, hozir qurilish montaj ishlaridan metal konstruksiyalarni payvandlash, tom yopish ishlari, temir beton, yig'ma temir beton ishlarini qilish, pardozlash ishlari, armatura ishlari, yer ishlari yakunlanib boryapti. Bugungi kunga mos ravishda talabga javob beradigan qurilish materiallari sifatiga talab belgilangan darajada olib borilyapti. Mana Rossiyadan masalan olib kelindi, transformator pasanchasi o'rnatildi, nemislar tomonidan ishlab chiqarilgan kotellar, bugungi kundagi zamonaviy eng oxirgi texnologiyalarda ishlab chiqiladigan materiallar qo'llanilmoqda. Zavodning qurilish ishlari davom etayotgan ayni kunlarda ishchilarni ishga qabul qilish ham boshlab yuborilgan. Bu jarayonda asosan zavodga yaqin hududlardan ishchilar qabul qilinishi rejalashtirilgan. Biz o'zimiz rejamiz bo'yicha zavod ishga tushganda 100 o'rinlik korxona ishga tushadi. 100 ta yangi ish o'rinlari paydo bo'ladi. Bularning asosiy qismi qishloq yoshlari bo'ladi. Biz yoshlarni o'zimizda mana shu hozirgi qurilish davomida ham ishlatib turibmiz. Undan keyin zavod ochilishiga 2 oy qolganda albatta qishloq yoshlarini biz Moskvaga yetkazib, Moskvada ham hamma sharoitlarni qilib berib,
Şolkova rakibimizin asası texnologik jarayanlarda işləşədi. Burayı ikbayı işləşib, zavod işgə çüşkünü oşa yaşlarımız Moskvadan gelib, işinin özünün kışlağıda oşa Moskvadagi şaraitdə, yaxşıraq şaraitdə işləyə başladı. İş örgən gəndiyəm, onlarga bizər stipendiya tərzdə aylık maaşını verdirəm. Onlar o şeydə təcrübə qədər. Loyiha tashabbuskorlarining katta rejalari bor. Bu qishloq xo'jaligida seleksiyani rivojlantirish, innovatsion texnologiyalarni joriy etish orqali chet el davlatlari bilan ilmiy tajriba almashishdir. Korxonaning ishlab chiqarish quvvati nafaqat O'zbekistonning o'simliklarni kimyoviy himoya vositalariga bo'lgan ehtiyojini qondirish, balki boshqa mamlakatlarga yetkazib berishni ham tashkil etish imkonini beradi. Eksport bob mahsulot chiqarish niyatlarimiz bor. O'rta Osiyo mamlakatlari, hamdo'stlik mamlakatlarimiz hamda uzoq bizdan uzoq joylashgan masalan Marokash mamlakati, Turkiya, Iron, bular bilan ham biz hozir muzokaralar olib boryapmiz. Ularga tegishli, ularga bugun zarur bo'lgan mahsulotlarni albatta O'zbekistonda ishlab chiqarilgan brend asosida olishadi. Anvar Mirzayevning so'zlariga ko'ra, investitsiyalar iqtisodiy rivojlanishning mustahkam poydevori hisoblanadi. Ular tufayli yangi korxonalar yaratilmoqda, qo'shimcha ish o'rinlari tashkil etilmoqda. Bu esa o'z navbatida sohalarni, sanoatni rivojlantirish imkoniyatlarini yanada kengaytirishda muhim omil bo'lib xizmat qiladi. Nurobod tumanida yana bir ishlab chiqarish loyihasi joriy yilda amalga oshirildi. Yunus Engineering mas'uliyati cheklangan jamiyati mana 2 oydirki Norf savdo belgisi ostida kirivush mashinalarni muvaffaqiyatli ishlab chiqarmoqda. Zavodni ishga tushirish uchun 600 ming AQSh dollari miqdorida bankdan kredit olingan bo'lsa, tadbirkor 180 ming AQSh dollar o'z mablag'larini ham yo'naltirgan. Yarim avtomatik kirivush mashinasi ishlab chiqarish uchun ehtiyot va butlovchi qismlar shu yerda ishlab chiqariladi. Faqat uskuna motori Xitoy davlatidan olib kelinadi. Korxonada yiliga qariyb 36 ming dona yarim avtomat kirivush mashinasi ishlab chiqarish rejalashtirilgan. Hozirda bu yerda 20 kishi doimiy ish bilan ta'minlangan. Ishga kelganimga 2 oy bo'ldi. Maktabni bitirib, bu yerga ishga qabul qilingan, ishga kelganman. Uyimiz shu yaqin orada, masalan, zavod o'zimizga mashina ajratib bergan, o'shanda qatnaymiz. Shim qiyin emas. Bu ishlarni endi bizaga mutaxassislar o'rgatganda, shu keyin shunga qarab bizlar ham ishlab ketganmizda. Bir kunda biza 70 tagacha, 100 tagacha qila olamiz. Agar normal ishlasak, 70 ta, 100 tagacha chiqarib bera olamiz. Olingan ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilning 1-yarmida Nurobod tumanida sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi 106 milliardni tashkil etgan. Bu ko'rsatkich o'tgan yilning shu davriga nisbatan 113% ga oshgan. 2021 yilning 6 oyida 332.5 milliard so'mlik 29 ta loyiha amalga oshirilishi natijasida 354 ta yangi ish o'rni yaratildi. O'tgan yilning 1-yarmida deyarli 50 milliard so'mlik 9 ta loyiha ishga tushirilgan va 101 ta yangi ish o'rni tashkil etilgan. Bu raqamlar orqali loyihalar 322% ga, ish o'rinlari 350% ga oshganini ko'rish mumkin. To'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar salmog'ida ham tumanda o'sish kuzatilmoqda. Joriy yilda ularning soni 148% ga oshib, 6,5 million dollarni tashkil etdi. Tumanda joriy yilning oxirigacha umumiy qiymati 1 trillion 373 milliard so'mlik, yana 25 ta loyihani ishga tushirish va 420 ta yangi ish o'rni yaratish maqsad qilingan.